during our first two sessions this morning, we have looked at the pillars of imam, iman, or theology, belief within Islam, and tried to look at the world view that these pillars reflect, and how we can work within that worldview as faithful ambassadors for Jesus Christ. Gelinler, sıfatımızı yaradın. O itkizamız ve şu bilen birgelikte İslam'ın karz, beş de karz ustunları hakkında gelmişiz. Yukarıda etkenimdik, İslam'ın kuttu bana şimdi üyüge okşap tasvirlesek buladı. Gahıda onu İslam üyü hem de bateyip, bana bu İslam üyü ve bana şu üy İslam'ın ustunları üstüge ornatılge. Demek bunlar beşte, kimdir eşimin ki altıda iman üstünlerge ve hud şunday beşte qarz üstünlerge. Kimdir eşimin ki altıda qarz üstünleri üstüge kurulgendi. Bu üstünlerini sizlerge eşişten aldım bir hikaye ayeti bermokçimen. Men Somaliyada yaşagan vaxtım, menge uzun kulak gaplar yetip geldi ki, maçtta imam men hakkımda yomon gaplar gapirayotgan ekan. İncil Şarif aytadı ki, biz ilacı borcu insanlar bilen tinçlikte hayat geçirişimiz gerek. Müslüman buradarlarımız gelip menge etdi ki, ihtiyat bol, imam sen hakkında kop gapır yaptı, yaman gaplarını. Amin. Mana şu Müslüman buradarlarımızga aytdim. Men juda ham xohlayman mana şu imam bilen uçraşışını, beni dostlarım, bunun faydası yok, deb aytishdi. Men ularga aytdim. Agar u menga qarshi vaz aytayotgan bo'lsa, gapirayotgan bo'lsa, men albatta u bilan uchrashishim kerak va bilishim kerak. Iltimos, men bilan unga uchrashishimiz uchun imkoniyat yaratinglar dedim. Ha, mayli, bo'lmasa menga uni ismini ayting. Agar sizlar uni meni uyimga olib kelishni xohlamasalaring, unda men boraman. Birodarlarim, men jiddiy gapirayotganimni bildi va aytdi, yaxshi, biz unga aytamiz, u seni uyingga keladi, deb aytdi. Va ular borib imomga Dovchenko siz bilan gaplashdi, xohlayapti va uyiga taklif qilyapti, dedi. Va mana shu imom meni uyimga tashrif buyurdi, o'zining shogirdlari va ibodat tasbehi bilan uyga kirdi va o'tirgandan keyin Xudoning 99 ismini takrorladi. Biz onu juda yaxshi kutib oldik, unga Somaliyaning choyini taklif qildik va u mana shu pechenyeni yeb, choy ichib biz bilan suhbatlashdi. Va u menga qarab aytadi, Dovchenk, siz haqingizda uzun quloq gaplar yuribdi, dedi. Men undan so'radim, qanaqa gaplar yuribdi? Odamlar aytishicha, siz o'lganingizdan keyin jannatga tushmoqchi ekansiz, dedi. Men unga aytdim, bu uzun quloq gaplar emas, men haqiqatdan ham o'lganimdan keyin jannatga tushishni, jannatda bo'lishni xohlayman, deb aytdi. Rostdanmi, deb aytdi imom. Siz masihiysiz, yana jannatga tushishni xohlayapsizmi, deb aytdi. Oldin bu haqda hech eshitmagan ekanman, nahotki masihiylar ham jannatga tushishni xohlasa, dedi. Ko'ryapsizlarmi, qanchalik musulmonlar va masihiylar bir-biri haqida bilishmaydi. Albatta, men jannatga tushishni xohlayman va osmonda Xudo bilan birga bo'lishni xohlayman, deb aytdim. Va bu imom menga qarab, alhamdulillah, dedi. Keling, men sizga qanday qilib jannatga tushishni sizga aytaman, dedi. Va men unga aytdim, ayting, siz jannatga tushishingiz uchun mana bu 5 ta iymon ustunlarini qilishingiz kerak, deb aytdi. Birinchisi, shahodat keltirish kerak, ya'ni la ilohi illalloh muhammadul rasululloh deb aytishimiz kerak, birinchisi. Ikkinchisi esa, bir kunda 5 marta namoz o'qish kerak, albatta yuzimiz bilan Makkaga qarab. Uchinchidan, zakot berishingiz kerak, ya'ni kambag'allarga, bevo bechoralarga yordam berishingiz kerak. Bu yerda islomda o'zining foizi bor, foydadan qandaydir foiz berish kerak. Bunda har bir davlatda, har bir masjidda o'zlari buni belgilashadi. Keyingisi esa 4-chisi, bu albatta roza, Ramazon oyida roza tutish. Roza davrida, ya'ni sahardan to tungacha inson tus tortmasdan roza tutadi bir oy davomida. Va 5-chisi, bu Makkaga haj qilish. Demak, shunday qilib jannatga tushish uchun mana shu 5 ta narsani qilish kerak. Men unga qarab, alhamdulillah, Xudoga shukur, dedim. Va men unga qarab aytdim, men bitta Xudoga ishonaman. Ikkinchidan,
Men bir kunda 5 martadan ortiq ibodat qilaman. Men roza tutaman. Albatta bir oy emas, lekin men roza tutaman, zakot beraman, kambag'allarga yordam beraman, ihson beraman va men gohida kerakligidan ortiq foizda ihson beraman va men harakat qilaman. Hayotim davomida bir marta Makkaga borib kelishga dedim. Xudoga shukr, siz haqiqiy musulmon ekansiz deb aytdi. Faqat musulmon bo'lganingizda xotiningizga aytmang, siz sirli musulmon bo'lishingiz mumkin deb aytdi menga. Agar keyinchalik uni unga aytganingizda u ham islom dinini qabul qilsa, sizlar boshqalarga ham o'z e'tiqodlaringizni aytishlaring mumkin deb aytdi imom. Siz ichingizda musulmon bo'ling, lekin tashqingizda xuddi mashxiga o'xshab yursangiz ham bo'ladi dedi. Keyin men unga aytdim, endi men musulmon bo'ldimmi dedi. Imom aytdi, ha, siz musulmonsiz dedi. Men unga aytdim, endi jannatga tushishim aniqmi dedim. Albatta buni Xudo biladi deb aytdi. Men unga aytdim, do'stim, men juda ham jannatga tushishni xohlayman. Men xohlamayman hayotim oxirida afsus qilishni. Men bir umr hayot kechirsam-da, hayotim oxirida jannatga emas, do'zoqqa tushishimni anglab qolishni xohlamayman. Shuning uchun menga aniq ayting, men jannatga tushamanmi deb so'radim. U menga qarab, buni hech kim bilmaydi, bu faqat Allohga ma'lum dedi. Har bir odamning hayoti taroziga qo'yiladi. Birinchi pallasiga savob ishlarimiz, ikkinchi pallasiga esa bizning gunohlarimiz qo'yiladi. Agar sizning savob ishlaringiz ko'p bo'lsa gunohlaringizdan, unda siz jannatga tushasiz. Agar sizning savob ishlaringiz kam bo'lib, gunohlaringiz ko'p bo'lsa, unda siz do'zaxga tushasiz dedi. Qaysi biri ko'p yoki kam bo'lishini faqat Allohdan boshqa hech kim bilmaydi dedi. Yana men bu yerda bir narsani aytib ketmoqchiman. Musulmon birodarlarimiz namoz o'qiganlarida chapga va o'ngga qayrilib salom berishadi va bu farishtalarga aytadi: "Qaranglar, men ibodat qilib, o'zlaringni kitoblaringga yozib qo'yinglar" deydi. Va men imomdan so'radim: "Xo'p, siz o'lganingizdan keyin jannatga tushishga iymoningiz komilmi?" dedim. U aytadi: "Buni faqat Alloh biladi, lekin nima bo'lganda ham eng to'g'ri yo'l bu islom" deb aytdi. Va men u imomga aytdim: "Kechirasiz. Men uchun bu ishonchli dalil emas. Bu men uchun kam kafolat kerak" dedim. Yuqorida aytgandek, Somaliyada masihiy dinini Iso haqida gapirish qonunga xilof edi. Shuning uchun men imomga aytdim: "Xohlaysizmi men o'zimning e'tiqodim haqida sizga gapirib berishimni, Iso masih haqida gapirib berishimni xohlaysizmi?" dedim. Va imom menga aytdi: "Mayli, ayting" dedi. "Bu bilan sizni xafa qilib qo'ymaymanmi?" dedim. Imom aytdi: "Yo'q, ayting, xafa bo'lmayman" dedi. Va men sekin tokchada turgan Qur'oni Karimni qo'limga oldim va men mana shu muqaddas Qur'oni Karimni o'qiyman dedim. Va imom menga qarab: "Yo'q, ey, rostdanmi siz Qur'oni Karimni ham o'qiysizmi?" dedi. Men aytdim: "Albatta, men o'qiyman" dedim. Va siz nima deb aytgan bo'lsangiz, Qur'oni Karimda mana shu narsalar yozilgan dedim. Va haqiqatan ham Qur'oni Karimda yozilishicha farosi bor. U yerda bizning yaxshi va gunohlarimiz va yaxshi ishlarimiz, savoblarimiz va gunohlarimiz qo'yiladi va umuman olganda faqatgina oxiratda Xudo biladi kim jannatga tushishini, kim do'zaxga tushishini. "Siz haqiqatdan to'g'ri gapiryapsiz" dedim. "Lekin yana bitta muqaddas kitob bor menda" dedim. "Bu muqaddas kitob Injil Sharif deb ataladi" dedim. Va mana shu Injil Sharifda yozilishicha Iso Masih bu yo'l deb atalgan va mana shu yo'l bizni to'g'ri jannatga olib kiradi. Yuqorida biz gaplashgandik, qanday qilib jannatga tushsa bo'ladi, qanday qilib osmonga tushsa bo'ladi. Bir kun shogirdlari undan so'radi, qanday qilib jannatga tushsak bo'ladi. U aytdi: "Men haqiqat va yo'ldirman" deb. Va bu haqiqiy yo'l, haqiqat yo'li. Va men unga aytdim: "Bundan ko'p yillar oldin men Iso Masihga ishondim va o'zimning hayotimni unga bag'ishladim va Xudoning ruhi menga 100% kafolat berdi jannatga tushishimga, jannatda bo'lishimga. Shuning uchun menda hech qanday shubha yo'q jannatda bo'lishimga. Men bilaman o'lganimdan keyin jannatda bo'lishimni. Iso Masih mening xaloskorim. Iso Masih bu haqiqat va yo'l va men mana shu yo'l bilan yashayapman. Men
İso Masih bilan birga bu yo'lda boryapman. İso Masih menga va'da berdi. Yo'limizni oxirida jannatda bo'lishni. Endi hech qanday tarozi kerak emas. Mening xaloskorim İso Masih. Endi siz menga ayting, men qaysi yo'ldan ketay? İslom yo'lidanmi? İslom yo'lining oxirida tarozi, shu bilan birgalikda hech kim kafolat bermaydi siz jannatga tushishingizga yoki İso Masihni yo'lidan yuraymi? Menga jannatga tushishimga, najot topishimga kafolat beradigan va va'da beradigan kimdagi Xudoning ruhi guvohlik beryapki, men to'g'ri yo'ldan ketyapman va yo'limning oxirida jannatda bo'laman. Va mana shu imom birodarimiz Rostdan ham Injilda shunday yozilganmi deb so'radi. Men unga, "Ha, albatta." Va bu imom menga qarab, "Agar shunday deb yozilgan bo'lsa, u holda Masihiy dinida qoling," deb aytdi. Oradan bir qancha vaqt o'tdi. Mening musulmon do'stlarim menga xabar berishicha, bu imom men haqimda yomon gap gapirishni to'xtatibdi. Agar mana shu biz yashagan joyda kimdir men haqimda yomon gapirsa yoki kimdir o'zini e'tirozini aytsa, albatta bu albatta bo'lishi mumkin har qanday odam bilan, chunki men o'sha paytlarda maktab direktori edim va ko'p o'sha aholining bolalari mening maktabimda o'qir edi va gohida tushunmovchiliklar bo'lib turar edi. Shu yerda aytmoqchiman, agar kimdir men haqimda yomon gapirsa, bu haqda yomon gaplar gapirmanglar deb ularning og'zini yopar ekan. U aytar ekan, men Dovchenkda uyda bo'ldim, u bilan suhbatlashdim, men u bilan shirinlik yedim, choy ichdim, u bilan birgalikda Xudo haqida gaplashdik. Men sizga bir narsani aytmoqchiman. U albatta jannatda bo'ladigan odam. Shunday qilib, mana shu imom biz haqimizda, men haqimda shu bilan birgalikda Xudoning xushxabari haqida e'lon qilishni boshladi. Bizning musulmon do'stlarimiz uchun mana shu muhim o'ringa ega. To'g'ri, bularni hammasini qilish kerak. Yodimda men Buyuk Britaniyada bo'lganimda islom birodarlarimiz bilan 6 ta uchrashuv bo'ldi. Bittasi markaziy masjidda bo'lgan uchrashuv. O'shanda meni musulmon talabalar assotsiatsiyasi qabul qilganda, o'sha uchrashuvdan qaytayotganimda, Litvaga qaytayotganimda aeroportga yo'l oldik mashinada va mana shu musulmon do'stim aytyapti. David, agar haqiqatdan ham xushxabar siz aytayotgandek, siz tasvirlayotgandek bo'lsa, unda bu haqiqatdan ham insoniyat uchun xushxabar va menga, ya'ni musulmon uchun bu bir ochiq eshik deb aytdi. Men esimda Afg'onistonda bo'lganimda ko'p musulmon birodarlarimiz bilan uchrashish imkoniyatiga ega bo'lganman. Esimda o'shanda Ramazon oyi edi. Ramazon oyida hamma musulmonlar bir oy davomida roza tutishadi va bunday paytlarda har qanday uchrashuvlarda Xudo haqida mavzu ochiladi. Shunday mavzularni birida Davud, siz roza tutasizmi deb so'radi. Men ularga, yo'q, men roza tutganim yo'q dedim. Nimaga roza tutmayapsiz deb so'radi. Men aytdimki, Iso Masih bizni har qanday diniy marosimlardan ozod qilgan. Siz 5 marta namoz o'qiysizmi deb so'radi. Men aytdim, ha, men albatta men hamma vaqt ibodat qilaman, lekin namoz o'qimayman. Chunki Iso Masih meni bundan ozod qilgan. Va meni mana shu do'stlarim, qani iloji bo'lsa bizlarga Injilni, Injili sharifini topib bering, biz bir marta o'qib chiqaylik deb so'rardi. Mana shu qarz ustunlari gohida insonlar uchun ko'tarib bo'lmaydigan yukka aylanib qoladi. To'g'ri, asosan ko'p musulmonlar buning og'irligini his qilmaydi va mana shu namozlarda ishtirok etadi. Lekin ayrimlar uchun, gohida ko'plar uchun bu juda ham bir og'ir yuk. Iso Masih har qanday tarozini chetga surib tashladi. Iso Masih har qanday qonunchilikni, har qanday marosimchilikni bir chetga surib tashladi. Chunki u najotkor, xalaskor. Chunki Iso Masih bizni har qanday mana shunaqangi diniy urf-odatlardan xalos qiladi va biz masihiylar bu urf-odatlardan ozodmiz. Ko'p musulmon birodarlarimiz uchun 6-chi ustun bor. 6-chi qarz ustuni. Bu jihad. Islomda kichik jihad bor va yirik jihad bor. Buyuk jihad bu
qalbning jihati. Uning ma'nosi shundaki, inson bu jihat orqali o'zining ruhiy holatini aniqlaydi. Masalan, siz nima uchun namoz o'qiysiz? Odamlar uchunmi yoki haqiqatan Xudoga bo'ysunish, quloq solish uchunmi? Nima uchun sizlar roza tutasizlar? Chunki sizlar bunga majburmisizlar yoki butun qalbingiz bilan Xudoga bo'ysunasizmi? Va qalbimizda mana shu jihat bor, ya'ni jang bor. Qalbimizda o'zimizning tanamiz va ongimiz bilan jang bor. Demak, mana shu jihat bu buyuk jihat. Shu bilan birgalikda kichik jihat bor. Uning vazifasi esa mana shu islom uyini, islomni himoya qilish. Islom uyida ummat, ya'ni islom ummati yashaydi. Islom ummatiga esa mana shu islom uyida bexavotirlik kerak, tinchlik kerak. Agar qandaydir kuchlar bu mana shu islomning ustunlariga yoki islom uyiga qarshi bo'lsa, o'shanda butun islom uyi, butun islom albatta xavf ostida qoladi. Agar islom uyi xavf ostida bo'lsa, unda islom ummati ham xavf ostida bo'ladi. Va bu yerda islom ummati jihad, ya'ni himoya qiladi, islomni himoya qiladi. Bu demak kichik jihad. Buning ma'nosi shundaki, jihad bu urush degani emas. Jihad bu Xudoning yo'li bilan, Xudo aytgan yo'l bilan islomni himoya qilish, mehnat qilish orqali, Xudoning yo'li orqali islomni himoya qilish. Demak, buyuk jihad bu bizning qalbimizdagi jihad. Kichkina jihad esa bu islomni himoya qilish demakdir. Mana shu kichik jihad. Now that lesser jihad o'zining bir necha ko'rinishlariga ega. Birinchisi esa bu Qur'oni Karim orqali. Men musulmon birodarlarimiz bilan uchrashganimizda ular Qur'oni Karim orqali islomni himoya qilishadi. Va ular yana bir e'tiborli tarafi shuki, Qur'oni Karimni ular yoddan aytib, islomni himoya qilishadi. Imomlar Qur'oni Karimni yoddan bilishadi. Ular boshidan oxirigacha Qur'oni Karimni yoddan bilishadi. Vatali man yuqorida aytgan birodarimiz 10 yoshida arab tilida Qur'oni Karimni yoddan bilgan. Qur'oni Karim o'zining qalinligi bo'yicha Injil sharif bilan teng va ular buni yoddan bilishadi. Demak, birinchi jihat bu Qur'oni Karimdagi oyatlar orqali islomni himoya qilish, islomning haq dinligini himoya qilish Qur'oni Karim orqali. Mana shu birinchi jihat, kichik jihatning birinchi ko'rinishi. Ikkinchisi esa jihatning ko'rinishi bu og'zaki yoki yozma tarzida islomni himoya qilish. Bu kitob yozish bo'lishi mumkin yoki qandaydir uchrashuvlarda islomni og'zaki bahslashuvlar orqali himoya qilish mumkin. Ko'p musulmon birodarlarimiz o'zlarini, iymonlarini, e'tiqodlarini himoya qilib kitoblar yozishadi. Boshqalarga islomni tushunishlari uchun kitoblar yozishadi. Bu ham kichik jihatning bir ko'rinishi. Va oxirgi uchinchi kichik jihatning ko'rinishi bu qachonki islomni himoya qilish uchun og'zaki gaplar va qalam ta'sir qilmaganda yoki himoya qila olmaganda va islom uyini himoya qilish uchun pichoq borib suyakka taqalgan payti islom pichoqga kelishga majbur bo'ladi. Mana shu demak 6-chi ustun bu jihod ustuni. Bundan 40 yillar oldin musulmon birodarlar bilan, musulmonlar bilan munosabat qilishni boshlaganimda bu Keniyada bo'lgan edi. Ular hech qachon 6-chi ustun, ya'ni jihatni 6-chi ustun deb tan olishmas edi yoki bu haqda gapirmas edilar. Lekin oxirgi 10 yil davomida jihatni farzning 6-chi ustuni deb ko'p eshityapman va ko'p buning guvohi bo'layapman.
qilaman. Yana bu yerda e'tirofli taraf shundaki, oxirgi paytlarga kelib aynan mana shu musulmon oldidagi mana shu qarz juda ham muhim darajaga ko'tarilib bormoqda. Chunki butun dunyodagi musulmonlar hozirgi mana bu zamonaviy hayot, zamonaviy kiyinishlar islomning saqlanishiga qandaydir bir hujum qilyapti va shuning uchun ham bugungi kunga kelib himoya qilishga odamlar da'vat etilmoqda. Biz hattoki pichoqni himoya tarzida ishlatganimizda ham u gohida himoya emas, balki hujum quroliga, sovuq qurolga aylanib qoladi. Xuddi shunday narsa, masalan, Amerika Qo'shma Shtatlari bilan ham sodir bo'ldi. Amerika Qo'shma Shtatlari himoya qilish maqsadida Iroqga kirdi. Sekin asta bu himoya emas, balki hujumga aylanib ketdi. Shuning uchun gohida bizning himoyamiz sezilmasdan turib u hujumga aylanib ketishi mumkin. Biz bilamizki, tarixda ko'p marta islomni himoya qilish haqidagi da'vatlar keyinchalik esa hujum qilishga va boshqa davlatlarni bosib olishga aylanib ketgan. Katrego mana bu bizning kitobimizda bu haqda ko'p yozgan. Uning fikricha, qachonki jihod islomni himoya qilishdan hujum qilishga o'zgarsa, o'sha vaqtdan boshlab islom va jihod Qur'oni Karimning da'vatidan chetga chiqqan hisoblanadi deb ta'kidlaydi. Endi marhamat, kimda savollar bo'lsa, berishlari mumkin. Biz zamonaviy jamoatga befarq emasmiz. Bizda unga taklif qiladigan narsalar bor. Bizning manbalar quyidagi saytda www.tvseminariya.com. Nima deb o'ylaysiz? Aslida qancha musulmonlar Qur'oni Karimni yoddan bilishadi? Aslini olganda ko'p musulmonlar haqiqatdan ham Qur'oni Karimni yoddan bilishadi. Asosan bu islom davlatlarida. Men yashagan o'sha Sharqiy Afrikada, hattoki kichkina bolalar 3-4 yoshida Qur'oni Karimni yodlashga harakat qilishadi. Hattoki o'sha 3-4 yoshli bolalar uchun alohida maktablar bor. U yerda Qur'oni Karim yodlatiladi. Musulmon birodarlarimiz e'tiqodi bo'yicha Qur'on insonning ongini ochadi. Shuning uchun eng birinchi yosh bola Qur'oni Karimni yoddan bilish kerak va keyin boshqa bilimlarni qabul qilish kerak. Ha, haqiqatan ham 10 yoshga kelgan bolalarning ko'plari Qur'oni Karimni yoddan bilishadi. Ular Qur'oni Karimni arab tilida o'rganishadi. Gohida ko'pligi arab tilini bilmasa ham Qur'oni Karimni arab tilida yod olishadi. To'g'ri, kimlardir orasida bilish mumkin arab tilini, lekin asosan ko'pchilik arab tilini bilmaydi. Bundan bir qancha vaqt oldin men Tiranda, ya'ni Albaniyada bo'ldim va u yerda bir islom ilohiyatchisi bilan, olimi bilan uchrashdim va u qida shunday dedi: "Biz musulmonlar Qur'oni Karimni yod olamiz, chunki Qur'onning kuchi bizga o'tishini xohlaymiz. Lekin siz masihiylar esa nimagadir Injilni yoki butun muqaddas kitobni yod olishga harakat qilmaysizlar. Chunki sizlar o'zlaringizda muqaddas ruhga egasizlar va mana shu muqaddas ruh sizlarga kuch beradi va sizlarga Xudoning so'zlarini eslatadi. Sizlarga muqaddas ruh, bizlarga esa Qur'oni Karim." Men uning fikrlariga 100% qo'shilmasam-da, lekin buning fikrlarida haqiqat bor. To'g'ri, bu degani endi masihiylar muqaddas kitobni yod olmasin degani emas. Muqaddas kitobni yoddan bilish bu juda ham muhim. Agar bizda muqaddas ruh bo'lsa, u bizga haqiqatdan kuch beradi va bizni yetaklaydi. Iltimos, bizga buyuk jihat haqida ko'proq gapirib bersangiz. Musulmonlar qanday qilib o'zini e'tiqodini haq yoki nohaqligini aniqlaydi? Aslini olganda bu juda ham shaxsiy savol har bir odam uchun va har bir odam o'zini o'zi imtihon qilish kerak. Bu yerda hammani o'zining yo'li bor. Zaytinski musulmonlar Qur'onda kuch borligiga ishonishadi. Pravoslavniylar esa hojda yoki ikonada, ya'ni butlarda kuch bor deb ishonishadi. Yoki qandaydir muqaddas suv. Boshqacha qilib aytganda, umuman moddiy narsalar kuchga ega. Bu borada musulmon birodarlarimizning e'tiqodi qanaqa? Ular qandaydir moddiy narsalarda kuch borligiga ishonishadimi? Albatta, ular ham bunday ishonchlarga ega. Biz keyinchalik bu haqda yana gaplashamiz. Xalq orasidagi islom haqida gaplashganimizda yana bu narsaga qaytamiz. Shunday bo'lsa-da, bularning hammasining markazida Qur'on Karim turadi.
Qur'on Karim haqida biz chuqurroq ko'proq gaplashamiz. Musulmon amaliyoti va loyihalar haqida gapirarkanman, shu yerda yana bir ikki og'iz qo'shimcha qilmoqchi edim. Bu yerda men Islom uyi va Islom ummati haqida gaplashaman. Islom ummatini Islom uyida himoya qilish, Islom ummatining xavfsizligini ta'minlash, ular o'zlarini himoya qilishlarini va xavfsizliklari uchun qayg'urishlari tushunarli, chunki Islom uyi va Islom ummati yashashini xohlashadi. Bu yerda bitta muammo bor. Har safar biz musulmonlar bilan gaplashganimizda mana shu muammo bilan duch kelamiz. Nima qiladi agar musulmonlardan biron kishi o'z e'tiqodini o'zgartirib, musulmon e'tiqodidan masihiy, nasroniy diniga o'tmoqchi bo'lsa? Men ko'p joylarda musulmonlar bilan gaplashganman, shu jumladan Amerika Qo'shma Shtatlarida ham va bu juda ham chuqur va muhim savollardan biri. Ular har safar ta'kidlashadiki, umma shunchalik komil bo'lishi kerakki, ummatdagi musulmonlar o'z dinini tashlab boshqa dinga o'tmasliklari kerak. Musulmonlar o'z e'tiqodini o'zgartirishlari kerak emas. Chunki agar odamlar Islomni tashlab boshqa e'tiqodlarga, masihiylikka va boshqa e'tiqodlarni qabul qiladigan bo'lsa, bu Islom ummatiga xavf keltiradi va Islom uyini buzilishiga olib keladi. Shunday qilib, ummatning manfaati insonning manfaatidan, ummatning haq-huquqi har bir insonning haq-huquqidan va erkidan yuqori turadi. Men albatta tushunaman bizning mana bu darsligimizni. Faqat baptistlar yoki minanitlar, balki boshqa mazhabdagilar ham ko'rishadi. Qachonki biz musulmonlar bilan mana shu inson erki haqida gaplashar ekanmiz, biz sizlar, ya'ni baptistlar, minanitlar, elliktaliklar, biz o'zimizning suhbatdoshlarimizga o'zimizning e'tiqodimiz, mana shu inson erki haqidagi e'tiqodimizni aytishimiz kerak. Bizning e'tiqodimiz bo'yicha har bir odam erkinlikka, tanlash erkiga ega. Men o'zim farzandim uchun qaror qabul qilmayman. Farzandim o'zi uchun o'zi qaror qabul qiladi. Albatta biz ota-onalar buning oqibatini yaxshi tushunamiz. Bizning hamma farzandlarimiz iymonli emas. Bu haqda biz qayg'uramiz. Lekin ular tanlash erkiga ega. Ular aqlini taniganda tanlov qilishi, bu ularning tanlash erki borligini ko'rsatadi. Bu tanlash huquqi odam ota va momo havoga borib taqaladi. Tanlash huquqi ishonish yoki ishonmaslik huquqi. Iso alayhissalom shogirdi Yuda Iskariotning oyog'ini yuvadi. Keyin esa unga erkinlik beradi. Shu oyog'i bilan borib Iso Masihga xoinlik qilishi uchun. Aqli taniganlarni suvga cho'mdirish, bu minanitlar, baptistlar va mana shunga o'xshagan iymonlilarning kuchli tarafi. Biz musulmon do'stlarimiz bilan suhbat qilganimizda o'zimizning mana shu e'tiqodimiz haqida gapirishimiz kerak. Xudo insoniyatga va har bir insonga tanlash huquqini beradi. Men shuni ta'kidlab o'tmoqchiman, har safar musulmonlar bilan gaplashganimda, Qo'shma Shtatlarida yoki boshqa joylarda men mana bu savolni qayta-qayta eshitaman va menga o'sha paytlarda juda ham og'ir bo'ladi, menga juda ham qiyin bo'ladi musulmonlar bilan bu mavzuda gaplashganimda. Chunki mening musulmon do'stlarimga mana shu inson erki haqidagi tushunchani qabul qilish juda ham qiyin. Insonning haq-huquqi borligi, har bir odam tanlash huquqi borligi, chunki mana shu tanlash huquqi insonni Islom ummatidan chiqarib ketishi mumkin. Lekin ularning fikri bo'yicha har qanday ummatga ziyon yetkazadigan, ummatdan biron bir insonni chiqarib ketadigan harakatni to'xtatish kerak. Gohida buning uchun ular qo'lidan kelgan hamma ishni qilishadi. Chunki Islom uyini, Islom ummatini qo'ldan kelguncha har qanday yo'l bilan bo'lsa ham himoya qilish kerak. Ta'sir qiladigan har qanday narsadan himoya qilish kerak va
insonlarning, musulmonlarning masihiy diniga o'tishi esa islom ummati uchun juda katta xavf. Men o'zimni musulmon birodarlarimga aytaman. Albatta ehtiyot bo'lib, lekin chin yurakdan agar musulmon ummatdan ketish huquqiga ega bo'lmasa, demak sizlar ruhiy qamoqxona qilyapsizlar. Lekin Xudo har bir insonga erkinlik bergan. Xudo xohlamaydi biz o'zimizni qamoqdagidek his qilishimizni. Bu mening e'tiqodim, men bunda iymonim komil. Albatta men bu haqda musulmon birodarlarimga gapirganimda bu ularga yoqmaydi. Nima bo'lganda ham bu haqiqat. Xudo insonga erkinlik bergan. Agar bizning ummatimiz iymonga asoslanmagan bo'lsa, agar bizda erkinlik bo'lmasa, agar bizni faqatgina ishonch bog'lab turmasa, e'tiqod bog'lab turmasa, biz kim bo'lishimizdan qat'iy nazar, baptistmizmi, minanitmi yoki musulmonmizmi, biz demak qamoqxona quryapmiz. Lekin men o'ylayman, Qur'oni Karimda insonda erkinlik bo'lishi kerak degan oyatlar bor. Qur'oni Karimda yozilgan, Xudo insonga erkinlik berayapti. Albatta, bunga Qur'oni Karimda bir oyat bor. Meni do'stim Katriyaga ham bu oyatni ishlatadi. Meni musulmon birodar do'stim meni fikrim bilan 100% qo'shiladi. Insonda tanlash erkinligi bo'lishi kerak. Bu shunaqangi musulmonki atrofdagi nima bo'layotgan, sodir bo'layotgan narsalarni ko'ra oladi. Va meni mana shu do'stim Katriyaga musulmon olimi bizning suhbatlarimizda u ko'p marta aytadi. Dinda zo'rlash yo'q deb. Agar dinda zo'rlash bo'lmasa, demak insonlar tanlash huquqiga, erkinligiga ega. Bu yerda muammo baptistlar bilan yoki anabaptistlar bilan emas. Bu Qur'oni Karimda yozilgan. Dindan ketish yoki xiyonat haqidagi qonun Muhammad alayhissalomdan keyin o'ylab topilgan. Lekin bugungi kunga kelib bu qonun islom bilan ajralmas bir butun bo'lib qoldi. Demak, Qur'oni Karimda shunday yozilgan. Dinda zo'rlash yo'q. Yani biz masihiylar musulmon birodarlarimiz bilan munosabatda bo'lishga va ularga Iso Masih xushxabarini aytishga chaqirilganmiz. Bu albatta qanchalik Xudo eshikni ochishiga bog'liq. Iso Masihning sevgisi bilan ularga xizmat qilishimiz kerak. Albatta bir-birimizni hurmat qilib, bir-birimiz oldida kamtar bo'lib,